Kim korubdur ey kongul, ahli cahondan yaşılır. Kim ki andan yaşılır, huzurma andan yaşılır. 14 fevral shoh va shoir Zahiriddin Muhammad Bobur tavallud topgan kunining 534 yilligi poytaxt Kobulda joylashgan Bobur bog'ida nishonlandi. Ushbu munosabat yuzasidan o'nlab kishi Afg'onistonlik o'zbeklar va Afg'onistonning boshqa qavmlari namoyandalari ishtirok etgan yig'inda so'zga chiqqanlar Hazrat Bobur hayotining turli qirralari va u zotning Kobulga qo'ygan mehru muhabbati haqida batafsil ma'lumot berdilar. Hafta davomida ushbu boqqa borish va u yerda joylashgan Bobur qabriga gul chambarlari qo'yish an'anasi bir necha yildan beri davom etib kelmoqda. Seshanba kuni yig'inda qatnashganlar ham Bobur maqbarasiga borib, bu ulug' zotning pokiza ruhlariga Fotiha o'qib, u yerda gul chambari qo'ydilar. Rivoyatlarga ko'ra, Bobur bog'i Zahiriddin Muhammad Bobur shohning hayoti chog'ida qurdirilgan. Hindistonni fath etgan Bobur o'z imperiyasi poydevorlarini mustahkamlash uchun umrining oxirigacha u yerda qoladi. Kobulning tabiati va bog'larini sevgan Bobur o'limidan oldin jasadini Kobulga eltib dafn etishlarini tavsiya qilgan. Vaqtinchalik Ograda dafn etilgan Bobur tuprog'ini uning Afg'on xotini Bibi Muboraka Kobulga olib kelib Bobur bog'ida dafn etadi.